Izboskan tumanining to'raobod mahalla fuqarolar yig'ini obod manzillar qatoriga kirgan ichki yo'llar hamda ichimlik suvi davlat dastur doirasida da ta'mirlangan har bir xonadon o'zining tadbirkorlik yo'nalishiga ham ega hozirgi lavhamizda ana shu haqda so'z boradi izboskanni botirobodi to'g'risida eshitgansiz gulchilik bilan shug'ullanadi mirishkorlar istiqomat qiladi ammo izboskanda to'raobod mahalla fuqarolar yig'ini borki har bir xonadonga kiradigan bo'lsangiz mirishkorlar u izlanuvchilar umuman mehnatkash insonlarni ko'rishingiz mumkin bo'ladi har bir xonadonga kiradigan bo'lsangiz parrandachilik deysizmi gulchilik deysizmi umuman olganda asalarichilik deysizmi barchasi mehnatkash va mehnatlari orqasidan esa millionlab daromad topishmoqda bugungi lavhamiz orqali esa ana shunday insonlar to'g'risida so'z yuritamiz ushbu xonadon vakillari ham o'zlari nafaqada bo'lishlariga qaramasdan ammo gulchilik bilan shug'ullanib xonadoniga kiradigan bo'lsangiz bahri dilingiz yayraydi to'rabod chindan ham obod manzillar qatoriga kirishga ulgurgan hududlardan har bir xonadonga kirib borsangiz tomorqasidan unumli foydalanayotganiyu o'ziga xos tadbirkorlik usulini tanlagani sizni quvontiradi bekor o'tirishni o'zlariga uyat deb biladilar mo'dinovlar xonadoniga kirib bahridilingiz yorishadi xonadon vakillari kamtar ikkinchi guruh nogironi bo'lishlariga qaramasdan to'rt qizni avaylab katta qilish bilan birga tomorqasini bir qarichini ham bo'sh qo'ymasdan daromad qilishni ko'zlaganlar subsidiya asosida issiqxona qilib berilgan doimiy daromad manbai bor mahalla raisi bosh xotin qizlar faoli xonadon bekasi bilan doimiy aloqada bo'lib turadilar qanday yordam keraku yana nimalar qilib bersa oila daromadi oshishi bo'yicha tomorqamiz bor shu tomorqadan mana qishda anaqa ko'katlar ekamiz uni olib chiqib bozorga sotamiz boqmanda bo'lishni xohlamaymiz keyin mana ertabahor pomidori balg'ariskiy olib kelib ekamiz shuni orqasidan mana qoramollar tovuq oldik prezidentimizga ham rahmat subsidiya asosida mana shu parnik qilib bergan parnikdan mana yaxshi daromad olyapmiz qishda ham topamiz ushbu xonadonning kichik o'g'liga subsidiya asosida motoroler berilgan xonadonda qilingan <imitation> issiqxonada yil to'rt faslda qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetishtiriladi qoramol ham boqiladi Usti mahalladagilardan ortmas ekan shuningdek yetti xazinaning biri bo'lgan parranda ham parvarishlanadi tuxumi ham xuddi shunday xonadonga daromad olib kiradi ushbu xonadon egalari ham tinib tinchimaganlardan issiqxonadan tortib asalariyu qoramolchilik shu bilan birga ro'zg'or uchun kerakli bo'lgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarini yetishtirishadi asal ham sut ham tuxum ham oziq ovqat mahsulotlarining barisi xonadonda mavjud yillik daromad ham kam emas faqatgina harakat orqali bo'ladi bari deydi xonadon sohibi tomorqalarimizdan foydalanishligimizni yaxshi tomoni o'zimizni xo'jaligimizni moliyaviy ham o'zimizni moddiy taraflama o'zlarimiz o'zimizni oilamiz uchun yetishtirayotgan mahsulotlarimizni o'zimizga bemalol qoplab bozorga sotib badring teplitsadan faqat bozorga sotgani qilamiz daromadi uch sotiylik yopiq теплицаmiz ming tupgacha ko'chat mavsumda birinchi ikkinchi qilib ekamiz o'n besh million расходlardan tashqari bemalol foyda qiladi hamma narsa borib mehnat qilishga toqat qilishga sabr qilishga borib taqaladi yani endi bir xilgi joylarda bir xilgi odamlarda yoki bir xilga tutum qilayotgan yashayotgan ro'zg'orlarni haqiqatda -tö ko'rib turib harakat qilish kerak mehnat qilish kerak sovuqda issiqda kamroq uxlash kerak shu endi o'ylanib o'tirganga bo'lmaydi pul ham rasxod qilish kerak mehnat ham qilish kerak o'zi ham bir izlanish kerak keyin bo'ladi endi yuqoridagi mavzu gulchilik ham serdaromad yo'nalishlardan biri xonadon egalari nafaqada bo'lsalarda ammo jim o'tirishni o'zlariga ep ko'rmaganlar Tom orqasidagi barcha ekin maydonlari band limon banan handon pista archa va undan ortiq gul turlari parvarishlanadi mana shu ko'rib turgan bizni xo'jaligimiz огорадimiz огорадimiz jami o'zi 10 sotixni tashkil qiladi hozirgi kunda shu 1.5 yarim joyiga issiqxona qilganmiz issiqxonamizga avvalo birinchi yillari limon ko'chatlari ekdik mandarin ko'chatlari ekdik shuni oraliqlariga ar bo'sh qolmaslik uchun gullardan ekdik hozirgi kunda o'n xildan oshiq gullarimiz bor ularni tarbiyalab shu bozorga olib chiqib sotib o'zimizga oz daromad qilyapmiz o'tgan yili shu qilgan mehnatlarimiz shu gullarimizdan kelgan haligi daromadlarimiz o'rtacha yetti sakkiz millionni tashkil qiluvdi hozirgi kunda bugungi yana buyilgi daromadimiz mana oldimizda bozorimiz bor seshanba juma kunlari olib chiqib shu yerda savdo qilamiz besh yuz ming 600 yuz ming bir milliong savdo qilib haftada shu 1 millioncha savdo qilyapmiz xotin qizlar faoli har bir xonadonga kirib ayollar bilan suhbatlashib qanday yordam <laughs> kerakligi kerakligiu tadbirkorlik qilish uchun beriladigan imtiyozlar haqida ma'lumotlar berib boradi bizning to'raobod mahalla fuqarolar yig'inida aholilarimiz soni 4523 dan tashkil etib ulardan ikki ming ikki xotin qizlarimiz tashkil etadi xonadonma xonadon yurib ayollar bilan suhbatlashib suhbat o'tkazib ularni ishsizlarni ish bilan ta'minlash uchun olib borilgan <laughs> so'rovnomalarimizga <laughs> asosan hozirda ishsiz ayollarimizni yetmish ikkitasini tashkil qildi bulardan o'ttiz yoshdan tepasini ayollar daftarida ishsizlar toifasiga olib birinchi toifamizga olib oltmish to'qqiztani tashkil etdi oltmish to'qqizta ayollarimizni oilalarida o'zlarini draverlari bor tikuvchilik bilan parrandachiliklar bilan do'ppichilik qiladigan ayollarimiz bor bularni orasida massado'zlik qiladigan ayollarimiz bor bularni orasida asosan tikuvchilik gulchiliklar bilan ko'proq shug'ullanishadi bu ayollarimizni biz har biri bilan gaplashib suhbat o'tkazib ularga kredit mablag'lari ajratdik subsidiya asosida mablag'lar ajratdik ular hozirda shularni olib daromadlarini kengaytirish maqsadlari bor yana bir narsani aytish kerakki mahalla fuqarolar yig'indagi ichki yo'llar hamda ichimlik suvi tarmog'i tashabbusli byudjet davlat dasturi doirasida da ham ta'mirlangan bo'lib bu ham bo'lsa hudud obodligini ta'minlashu aholini davlatdan rozi bo'lishiga sabab bo'lgan